Joriy yilning 5-oktyabr kuni Surxondaryo viloyati Muzrabot tumanidagi 23-chi maktabda fuqaro turmush o'rtog'i bilan o'zaro janjallashgan. Bosh prokuratura matbuot xizmati xabariga ko'ra, fuqaro oshxona pichog'i bilan turmush o'rtog'ining qorin sohasiga bir marotaba urgan hamda ularni ajratmoqchi bo'lgan maktab direktori tanasining turli qismlariga ham 3 marotaba pichoq bilan urib, qasddan o'ldirishga harakat qilgan. Mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov harakatlari olib borilmoqda. Shuningdek, 5-oktyabr kuni Andijon shahridagi 50-chi maktabda ham pedagoglar kaltaklangan. Xo'sh, o'qituvchilar nima sababdan va kimlar tomonidan do'pposlandi? Muxbirimiz Nargiza Eshonova holatni batafsil o'rganishga harakat qildi. Andijon shahridagi 50-chi umumta'lim maktabida 1831 nafar o'quvchi ta'lim oladi. 106 nafar pedagog ta'lim berayotgan maskanda dars jarayoni ikki smenada tashkil etilgan. Ushbu ziyo maskaniga joriy yilda matematika o'qituvchisi sifatida ishga qabul qilingan Dilnoza Yusupova 5-oktyabr kuni kasb etikasiga to'g'ri kelmaydigan holatda kirib keladi. Yangi o'qituvchimiz Dilnozaxon bizni formamizda emas, sal boshqacharoq kiyingan ekan. Bunaqa palosatli shimda, bunaqa shalvarga o'xshagan, i bunaqa yengi yo'q, kamzirga o'xshagan kardigan deb qo'yiladi, mana yerdan kelingan, i orqasi kapushonka, i boshida bunaqa kattaroq ro'mol ekan. И уни родитель деб ўйлаган, ота-она деб ўйлаган. Сиз тўхтинг деб унақа нимасида тўхтатганда, мен ўқитувчиман мана шу ерда деганда, чот раҳбаримиз айтганки, ўқитувчи бўлсангиз, ўқитувчилар хос, ўқитувчига мос кийинишингиз керак эди. Deyilgan. Ma'naviy ma'rifiy ishlar bo'yicha direktor o'rinbosari Shukrul O'rmonov, xuddi shu kuni navbatchilik o'tayotgan o'qituvchi G'ayratbek Ashurovlar darsga kechga qolgan Dilnoza Yusupovaga og'zaki ogohlantirish beradilar. Ikkita ayol kelyotgandi, bittasini ayolni tanidim. Ikkinchisi notanishroq ko'zimga tuyuldi. Keyin yonidagi o'qituvchimiz bizda o'qitadigan o'qituvchimiz, yangi kelgan o'qituvchimiz matematikadan dars beradi deb tushuntiruvdi. Ha, demak biz o'qituvchimiz ekan degan fikr bilan ma'naviyatchimiz yonimda turuvdi, eslatib, hatto o'qituvchimiz dedi. Shu odatdagidek to'xtatib turib, bir og'iz shu maktab formasi to'g'risida kiyinish madaniyati to'g'risida ikki og'iz gapirish maqsadi bo'ldi. U insonni shaxsiyatiga taalluqli bir ayol kishi sifatida hurmatini saqlagan holatda gap boshlanuvdi, lekin o'zida bir qanaqadir muomala madaniyatini bir chetga bir qandaydir e'tirozli holat yuz bergani uchun o'zini bir harakatini boshladi-da, gap so'zlaridan bir anaqangi bir norozilik kayfiyatini sezib turib, erini chaqiradigan odamman dedi. Eri kelib qo'lida yog'ochda o'ralgan bir qismini, rezinkani o'ralgan qora narsaga o'ralgan qo'lidagi narsa bizga ancha xavf tug'dirib qoldi, yaqinlashish imkoni bo'lmadi. Sherigimnicha nima qilib qoldi, mushlash, musht tegdi, u shu tayoqdan tegdi. Ajrataman deb nima qilib qoluvdim, menga kelib, menga udar bo'lib, tizza qismi bosh ko'z atrofimga tegdi-da, shundan yiqilib ozgina o'zimni yo'qotdim. Temir tayoqlar bilan ayovsiz kaltaklangan o'qituvchilar hozirda shifokorlar nazoratida. Maktab biz uchun muqaddas joy bo'lgani uchun bizga vahshiylarcha hujum qilgan insonlarga qo'l ko'tarib mushtlashmadik, urushmadik. Voqea sababchisi Dilnoza Yusupova Andijon mashinasozlik institutini buxgalteriya yo'nalishi bo'yicha tamomlagan. 2019 yili qayta tayyorlov kursida o'qib, o'qituvchi sifatida kelgan birinchi jamoasi 50-chi umumta'lim maktabi bo'lgan. Uning nima uchun bunday keski munosabat bildirgani, turmush o'rtog'ini chaqirtirib, hamkasblarini do'pposlatishining sababini bilish maqsadida telefon orqali bog'lanishga harakat qildik. Abonent apparati o'chirilgan yoki xizmat doirasidan tashqarida bo'lishi mumkin. Qayta-qayta bog'lanishga harakat qilmaylik, Dilnoza Yusupova bilan gaplashishning imkoniyati bo'lmadi. Afsuski, mazkur holat ayrim ijtimoiy tarmoqlarda noxolis yoritilmoqda. Bu maktab jamoasining haqli e'tiroziga sabab bo'lyapti. Hozir ijtimoiy tarmoqlarda har xil xabarlar kelyapti. Aynan Domla zamdirektorimiz tomonidan o'qituvchini ro'moliga ishora qilinyapti. Lekin bu yerda ro'mol haqida umuman gap bo'lmagan. Chunki aynan shu Shukrullo domlamizni ayoli ham maktabimizda ishlaydi. Doimiy ravishda o'zbekona ro'molda keladi. Voqeani haqiqatdan bilmasdan turib noxolis yoritib, xalqni ichida ustozlarga nisbatan har xil tuhmatlar udirish bu yaxshi narsa emas. Ziyo ma'rifat ulashayotgan ustozlarga shafqatsizlarcha munosabatda bo'lganlar ishi yuzasidan tergov ishlari olib borilmoqda. Nargiza Eshonova, Ukurbek Uzganov, yoshlar.